İctimai tarmoqlarda ko'p videolarda ko'ramiz ki, gay xodimlari haydovchini to'xtatganida qoida buzarlik bo'yicha isbotlab bering degan gaplar juda ham ko'p eshitib o'tamiz. Ya'ni videolarda bularni ko'rib o'tamiz. Xo'p aka, o'shani bosganimi men? Dakazat bormi bosganimi? O'zimdan qarzda aniqlangan debman. Ko'rib turibman o'zim bosayotganini. Xo'p, isbotlab bera olasizmi o'shani? Yo'q, boshqa. Men isbotlashga majbur emasman aka. O'zimdan qarzda aniqlanayotgan qoida bu. Nega majburmas isbotlashga aka? Xo'p aka, siz bilan men gaplashib turganim hozir kameraga olinyapti-da, hamma narsa joyida. Xuddi sizningidaqangi maniki ham yozyapti. Sizning isbotingiz bormi men o'shani bosganimga? Isbotingiz bormi bosmaganligingiz haqida? Aka, siz men isbotimni gapirmang. Bo'pti, siz isbotlab bering bo'pti hop. Isbotlang. Yo'q, siz ko'ribsiz-ku, isbotlab bering menga. Hujjatlar sarf qilmaysiz. Qilmayman aka, mana hujjatlarim hamma yo'g'im bor. Lekin qonunlarimizda bu narsa yo'q. GAI xodimi vizual kuzatuv orqali, ya'ni ko'rgan qoida buzarligiga yozish huquqiga ega. E'tirozingiz bo'lsa, qog'oz protokolga e'tirozingizni yozib, yuqori turuvchi organlarga murojaat qilish huquqingiz bor. Aynan bugungi video roligimiz ham shu haqida. Haydovchilar qilishi kerak bo'lmagan, haydovchilar xodimlari to'xtatganda gapirish kerak bo'lmagan va mana bunday xat-harakatlar qilish kerak bo'lmagan videoni bugun ko'rib chiqamiz. Bu yerda GAI xodimi tomonidan ham, haydovchi tomonidan ham bir qancha xatoliklar bo'lib o'tgan. Buni sharhlab, izohlab o'tirishim shart emas, videoni ko'rib o'zingiz baho berasiz degan umiddaman. Voqea 27 avgust kuni Angrendan vodiy ketishdagi birinchi post, ya'ni menimcha bu chinor posti bo'lishi kerak. Ana o'sha postda bo'lib o'tgan. Ya'ni biru bir chizig'ini bosib o'tding degan qoida buzarlikda gumonlanib, GAI xodimi to'xtatib, shu yerda tortishuv yuzaga kelgan. Marhamat, mana shu videoni hozir tomosha qilamiz. Zagatda beriladimi yo'qmi sizlarga? Postamiz aka. Posta berilmaydimi? Akana biri necha chizig'i dedingiz? Biri bir o'q chizig'i. Biri bir o'q chizig'ini bosdim mana. Aka, nima bormi o'sha bosganim haqida? Nima? Yo'q, o'shani bosganim nima isboti bormi o'shani? Bosganim. Bizga tarzi aniqlangan 275 sonli qarorda ko'rsatib o'tilgan vizual tarzi aniqlangan qoida buzarlikka ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Hurmatli haydovchi, iltimos hujjatlar sadom qilsangiz. Xo'p aka, o'shani bosganimi men? Dakazat bormi bosganimi? Vizual tarzi aniqlangan debman. Ko'rib turibman o'zim bosayotganingizni. Ko'rib turibman? Men o'q chizig'ini bosmasdan ana unaqa palaza chizig'ini ko'rdim. Aka, men palasa bosib o'tib ketdim. 294 man so'radim. Xo'p, isbotlab bera olasizmi o'shani? Yo'q, boshqa. Men isbotlashga majbur emasman aka. Vizual tarzda aniqlanayotgan qoida bu. Nega majburmas isbotlashga aka? Ko'rib turgan qoida buzarligimni yozaman aka. Yo'q, xo'p, siz isbotlab bera olasizmi meni bosganimni? Yo'q, meni bosgan, meni aybimi siz isbotlaysiz, o'zingiz bosmaganingizni. Isbotlaysiz? Siz ko'rdim deyapsiz, men bosdim. Siz o'zingiz isbot olasiz. Yo'q, aka, siz meni aybim, siz meni aybimni aytyapsiz. 4-chi modda bor. Gapimni oxirigacha eshit. Organlarga murojaat qilish huquqiga egasiz. Xo'p, aka, siz bilan men gaplashib turganim hozir kameraga olinyapti-da, hamma narsa joyida. Xuddi sizningidaqangi maniki ham yozyapti. Sizning isbotingiz bormi men o'shani bosganimga? Isbotingiz bormi bosmaganligingiz haqida? Aka, siz meni isbotimni gapirmang. Men sizdan so'rayapman isbot. Hujjatlaringiz. Yo'q, sizning isbotingiz bormi o'sha chiziqni bos. Men hozir nari shu yerda turgan bo'laman-da. Men qondirdim. Hujjatlaringiz. Gapni oxir, meni hujjatim hamma yo'g'im bor meni hujjatim. Meni hujjatim bor meni. Meni hamma hujjatim turibdi meni. Hamma hujjatim bor meni. Men isbotlab bera olasizmi o'shani bosganimga? Siz isbotlangiz bosmagan. Yo'q, siz bosdingiz. Siz ha bo'pti. Yo'ldan o'yinga o'tasiz. Bir-bir o'chiz chizib qo'ygan. Chaviyorlar bir-biriga xalaq demasin, DTP keltirib chiqarmasin degan maqsad. Aha. Hujjatlar sanim qildi. Xo'p, siz bosganimni isbotlab bera olasizmi? Bosmaganingizni isbotlang. Men bosmadim 100%. 275 sonli qaror bor. 2018 yil 1 dekabrda qabul qilingan Vazirlar Mahkamasi tomonidan. O'sha yerda kiritilgan, o'qib oling, Google'da ham bor. Vizual tarzda aniqlangan qoida buzarlikka ma'muriy bayonnoma. Men aka, men 100% bosmadim deyapman sizga. Siz bosganimni isbotlab bera olasizmi menga? Bosmaganingizni isbotlang unda. Yo'q, siz meni bosdingiz, men aybdor qilyapsiz-ku. Ko'rsatmaganda sizga. Aka, siz meni bosgan qoida buzarligingizni men sizga biron bir nimalarda qo'yib berishga video tahsillar orqali moddiy kameram siz bilan bo'layotgan suhbatni yozib oladi. Yo'q, siz isbotlab bering menga, men hujjatlarimni beraman sizga.
Siz bana aydınlar kılıyorsunuz ki, o zaman narışını kılacaksınız. Sen ayıdın olmasa, uzun ispatlayın mı? Yok, hop siz bana, siz bana korupsuz ki. Siz bana korupsuz ki. Hak boskanımı ispatla verin siz. Siz basmakanı ispatlayın. Yok, hop siz gene, ben kızı ispatla verelim ha gerili coylarda. Ben kurturtmanın şunu. Hop siz korgen bu, siz ispatla verin ha ki. Siz basmakanı ispatlayın. Aga basmagan sumasiga ma'muriy bayonnoma rasmiy ishlaraman. Kerak taksilotlarga xabar berasiz. Buning uchun hozir men narushina qilgan bo'lyapman-da qilmagan. Ha qilmagan somsaga hozir men pul to'layman-da. Yemagan somsaga. Aka men bosganim yo'q, men qilmam. Yo'lchi chizig'ni bosdim. Yuringcha joyini ko'ramiz. Bormi yo'qmi? Aka men yo'lchi chizig'ni bosganman. Men o'shanchi bilan Aka men sizga o'shanchi bemalol talashyapman. Aka men sizga aytayapman. Aka bo'pti, siz ispotla bering bo'pti. Yok siz korupsuz ki, ispatla vereyim ben ya. Hücudu hesabını kımıyız mı? Kımıyım hake, benim hücudlarım hem de yokum bu. Şimdi evakuatör çakırttıramın. Hake, ben... Davut kamerasını açtıramın hake. Hake. Hake, benim hücudum hem de yokum bana bu. Hem de yokum bu. Hücudum hem de yokum bu. Hake, benim hücudum hem de yokum bu. Ben Narushina. O zaman Narushina göz hastasız. Hake, turta bana ne bakayım, Narushina pıt dolayı mı? Bana turta bana bakamam. Aka siz ispatla bering, o'zingizga men hujjatlaringizni beraman. Qancha bosmaganingiz? Aka siz ispatla bering, men beraman hujjatni. Avval ispatlang. Aka bermasangiz evakuatorga. Yo, menga ispatla bering aka, keyin men beraman hujjatimni. Aka, telefoningiz registratordan o'tganmi? Registratordan o'tgan O'zbekistonda. Aka, uni hujjati bormi? Siz kameraga olishga. Registratsiyadan o'tmagan telefonni o'zingiz O'zbekistonda. Ishlamaydi telefon. Registratsiyadan o'tmasa. Davlat registratsiyadan o'tyapti hamma telefon. Hurmatli haydovchi. Aybimni tasdiqlab bering, aka men beraman hujjat. O'zingiz qoida buzmaganlarni tasdiqlab bering. Yo, siz meni ko'ribsizku, isbotlab bering menga. Men kerakli tashkilotlarga. Yo'q, aka, sizga aytayapman yana. Majburiyatim yo'q isbotlash. Nimaga majburiyatingiz? Majbur emasman. Vizual tarzda aniqlayapman qoida buzarligingizni. Men nima, miyamdan sizga ko'chirib olib bermayman? Xo'p, siz aka dakazat qilib bering, meni ko'ribsiz akajonsiz. O'shani bosganimi? O'shani bosgan. Dakazat qiling, bosib o'tmaganingizni. Yo, siz ko'ribsizku meni. Menga aka, men tashkilotlarga murojaat qilaman aka. Men bosmaganimni isbotlab beraman. Siz meni rasmiylashtiraman. Xo'p, siz isbotlab bering. Agar noqonuniy sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirgan bo'lsam, protokol anuriy bo'lib ketadi. Noqonuniy bo'lib chiqadi. O'sha men javob beraman. Men sizga yana bir marta taklif qilaman. A protokol tuzing bo'lmasa? Hujjatda sanoq qiling. Yo'q, protokol tuzmang. Yo'q, hujjatda sanoq bo'lmasa, qog'oz bo'yicha. Tuzib beraman aka, hujjatlar sanoq qiling. Talab qilish kerak, to'g'ri talab qilish kerak. Davlat registratoridan o'tmagan telefonni o'zi yo'q hozir. Aka, sizda haqingiz yo'q bu nimaga nimangizga olishga? Nima sizga haqingiz bor? Aka, men siz xodimsiz. Ha, men xod, xodim bo'lsam odamman, mana men robotman. Yo'q, siz organda ishlaydigan xodimsiz aka. Men fuqaroman aka. Men fuqaroman. Men fuqaroman. Pasportim bor, ko'rsatsangiz, O'zbekiston Respublikasi fuqarosiman. Akajon, siz O'zbekiston Respublikasi fuqarolari orasidan ichki ishlar organlari xodimlari tayyorlanadi. Tanlov asosida olinadi. Qozog'iston yo Qirg'izistondan olinmaydi aka. Yo Rossiyadan olib kelinmaydi. Hujjat tasdiqlanmaydi. Men fuqaroman aka, men fuqaroman. Siz hozir davlat xizmatiga bir. Ha, otingizga rahmat. Siz hozir ishdagi odamsiz aka. Voya, nima dedingiz? Nima dedim hozir? Siz dedingiz, "Aliga men qoida buzganim isbotla ber" dedingizmi? Siz bilan bo'layotgan muloqotim ham telefonga ham body kameramga tushsa aka, ertaga sudga kirganda ham ko'rsatishga bu da'vo bo'ladi aka, hujjatlar sanin qiling. Yo, aka, men hozir qoida buzmadim-da. Siz meni hozir bekordan bekor. Agar bo'lsangiz, sizga 294 tanishtiryapman. Aha. Yuqori turish tashkilotlarga men ham murojaat qilaman. Nima kerakizga aka? Avtomobil me'yoriy hujjatlari. Haydovchilik guvohnomangiz. Avtomobil qayd etish guvohnomasi. Sug'urta polisingiz. Sug'urta polisi aka, shunday anonimizga, planchingizga tushsangiz. Yo'q, unaqa bazaqlar chiqmaydi. 1 sentyabrdan joriy bo'ladi deydi, lekin 1 sentyabrdan emas aka, chiqib bo'lgan o'sha. 1 sentyabrdan sug'urta polisini bermayman aka. Chunki u elektron nimasiga o'tgan aka. Axborot ko'rdim. Siz axborot tomosha qiling. Ertalab aka, siz ko'ring, siz ko'rmagan ekan. Siz ko'ring, o'shanaqa narsalar, siz ko'ring. Planshetingizga tiksiz aka, chiqadi mana. Sug'urta polisim. Sug'urta polisim chiqadi aka. Telefoningiz aka, telefoningizga soling.
Aka, ana planshetingizga nimani soying chiqadi, aka? Sug'urta polisi. Hamma narsa chiqadi, aka. Yangi ko'rigingiz chiqadi, sug'urta polisingiz chiqmaydi. Hammasi chiqadi, aka. Mana, yangi ko'rigingiz ham chiqmaydi. Mana yil boshidan o'tgan sali bazaga tushmaydi. Nimaga bu O'zbekiston Respublikamizda nimani qarorlari bor-ku o'tdi, hamma narsa turibdi-ku. Aka, men sizga aka, hozir 1 oy bo'lyapti u narsa ishga kirganiga. 1-sentyabrdan joriy bo'ladi. 1-sentyabrdan. Bugun mana bugun tong sahar axborotda ham eshitdim men buni. Ma'muriy bayonnoma qog'ozda rasmiylashtiring. Qog'ozda rasmiylashtiring. Aka, qog'ozda. Bir daqiqa kutasiz, qog'ozni protokol olib kelaman. Ha, bo'pti. Gapiravering. Aka, men tushga nimam yo'q. Ha? Nogironligingiz yo'qmi? Yo'q. Yo'q, men tushunmayman, gapiravering shu. Men majbur emasman tushga. Men majbur emasman tushga, aka. Ismingiz nima edi, kamandi? Nuzratbek, familiyam Shukurov. Nima? Polisingiz sog'in qilasizmi? Nima? Nuzratbek, familiyam Shukurov. Nuzratbek? Nuzratbek. Nuzratbek. Aka, sug'urta poligimni berishga sizga men majburmasman. Sug'urta polisingiz kiritma, ketma-ketaman. Aka, sug'urta poligimni men berishga majburmasman. Vazirlar mahkamasini qarori bor, aka. Qachondan kuchga kirgan? Aka, birinchidan chiqqan qarori. 1 oy bo'lyapti. Mana shu oyda birinchisidan chiqqan. 1-sentyabrdan ertalab. 1-sentyabrdan emas, aka. Aka, men eshitgan narsamga nima qilaman? Bunda sug'urta poligingizni ham kiritib ketaman, taqdim qila olmadi dedi. Kiritib qo'ying. Ko'rib oling, maylimi? Ha? Ruxsat berasizmi? Nima qilay? Nimani yozganingizni bitta olib qo'ysan. Qo'ying. Bir turing, bir minutda. Qo'lingizga mumkin emas, aka. Olavering, olavering. Yo, qo'limga oz babi qo'l qo'ygani qo'limga berasiz-ku. Olavering, aka. Qo'l qo'ygani qo'limga berasiz-ku. Qo'l qo'yman, ushlab turibman, aka. Qo'l qo'ygani qo'limga berasiz-ku. Aka, qanaqa odamsiz? Qo'l qo'ying. Yo'q, xo'p, sizni qo'lingizda tursa men qanday qo'l qo'yaman, aka? Qo'limga berasiz babi qo'l qo'ygani. Mana ushlab turibman, aka. Bo'pti, bering, qo'l qo'yaman. Realni ko'rinib turibdi, aka. Aka, bo'pti, xo'p, bering, qo'l qo'yaman. Iltimos, siz qo'l qo'yib yuboring. Ha, bering, qo'l qo'yaman, aka. Bering, qo'l qo'yaman. Qo'lingizda tursa qanday qo'l qo'yaman? Mana ko'rinib turibdi, aka. Mana pitichka qo'yib qo'ydim. Shaqa. Xo'p, qo'limga bermasiz, qanday qo'yaman men? Hujjatlarimni berdingiz, berdim, aka. Siz noqulaylik yaratyapsiz. Aka, nimaga noqulaylik bo'laman? Nogironligingiz yo'q, to'g'rimi? Aka, nogiron bo'lsa, kech. Nogironligingiz bo'lsa, iltimos qilaman, mayli o'tiraversangiz. Nogiron bo'lmasa tush kerakmi? Aka, men majbur emasman tushga. Majbur degan joy yo'q, aka. Majbur emas degan joy ham yo'q. Ha, bo'pti-da. Bo'pti, men tushga majbur emasman. Qo'l qo'yvoring. Bo'pti, bering, qo'limga qo'l qo'yaman. Tushib, masa kapota qo'l qo'yvoring. Rasmiyman men, bering, men ikki qo'l qo'yaman. Men tushmayman. Mana ushlab turibman, aka, ko'rinib. Bering, bering, qo'l qo'yaman. Xo'p, bering, qo'l qo'yaman. Aka, qo'yadi deyapsizmi mana? Yo'q, olib qo'yishki. Aka, nima deyapsiz? Olib qo'ya olmaysiz, aka? 0282. Значок номери. Ha, bo'pti, bering, qo'limga qo'l qo'yaman. Aka, men 1 minut ko'shyaptimi? Bilasiz, aka, olib qo'ymasligimni. Shunga qo'l qo'yish shuncha qiyinmi, aka? Orqa tomonida bor. Nima orqa tomonida bor? Orqa tomonida ham bor. Endi yozib qo'ygan narsalaringizni men bitta donoga olsam, ertaga menga kerak bo'ladi-da. Orqa tomonda qatida bor, aka? Bering. Qatida bor orqa tomonda. Mana ikkita nima qo'yib qo'yganman? Pitichka qo'yib qo'yganman. Nimaga u pitichka, aka? 294 bilan. Qo'l qo'yishganmi? Ha. Ha, bering. Men yozuvlari orqasida bormi deb o'ylabdim. E'tirozingiz bormi? E'tirozim bor, aka. E'tiroz kiritib keting, sug'urta polisini ham taqdim qilmadim deng. Ya, e'tirozim yo'q, men, aka, sudga yozdim. Ya, e'tirozim yo'q deb yozib bering unda. Bo'ldi. Yozmayman ishni. Buni aka, sug'urta polisi yo'q deb. Aka, sug'urta polisi, aka, sug'urta polisi. E'tiroz yo'q bo'lsa, elektron tarifga o'tgan, aka, elektron tarif. Sentyabrdan, masalan. Aka, meni 1-sentyabrdan emas, 1 oy bo'lyapti o'sha o'tgani. Aka, 1 oy bo'lyapti o'tgani. Men yozishni bilmayman. Men yozishni bilmayman. Maydabda yaxshi o'qimaganman. E'tiroz bo'lsa, e'tirozim bor deng. Aka, e'tirozim yo'q mana. Kerakli joylarda gaplashamiz, aka. Aka, men vaqtimni olmayman, iltimos. Bir daqiqa. Hurmatli haydovchi. Ma'muriy bayonnomaga nisbatan e'tirozingiz bormi? E'tirozim bor.
Etiraz bir sekirdik. Ben yazıştı bilmiyim ben. Ben yazıştı bilmiyim ben. Kim adam? Yazıştı bilmiyim ben. Neyle zamanıydı? Otokhan'ın familya. Ege, abadiz yok mu? Ege, bana kameraya alışkızlık hakkınız yok. Abadiz yok mu? Ege. Mani kameraga olishingiz haqqingiz yo'q. Aka, sizni mani kameraga olishga haqqingiz yo'q. Maktabda o'qiganmisiz? Aka, mani kamera. Aka, bodi kamera ishlayaptimiz o'zi. Bo'ldi, ishlay turgan bo'lsa nima u telefoningizni olib? A, telefoningizni olib nima ishlatyapsiz? Bodi kamerani siz mana shu yozish uchun berilgani sizga. Telefoningizni bermagansizki, yozib oling endi. Shunaqa joyi bormi mumkin emas degan. Qonunda shu narsa bormi mani kameraga olishga? Siz ayting, taqiqlangan joyi bormi? Qonunda aka sizga mana berib qo'yildi. Aka sizga mana berib qo'yildi. Bunga e'tiroz qildingiz. Sizga kim e'tiroz qildingizmi? Davlat reyestridan o'tganmi? O'tgan aka. Aka, haqingiz bormi shunaqa olishga? Raqamini ham ko'rsatib bering. Aka, haqingiz bormi mana shu kameraga olishga? Bo'ldi, haqingiz bo'lsa aka. Bo'ldi, haqingiz bo'lsa muammo yo'q. Hurmatli haydovchi. Muammo yo'q aka. Savodingiz yo'qmi? E'tiroz bo'lsa e'tiroz yozing. Aka, e'tirozim bor. Yozing. E'tirozim bor. Yozib keting. Yozmayman, eshitdingmi? Nega? Eshitmay yozmayman. Siz taqdim qilmayapsiz. Taqdim qilmayman. Mash yo'q ekanda. Elektron tarzga o'tgani? Elektron tarz hali u ishga kirmagan ekan. Bo'ldi, mana Vazirlar Mahkamasining qarorini angren xodimlari postda mana shuni tan olishmadi, mana. Mani sug'urta polisim. Mana sug'urta polisim. Mana. Aka, hali kameraga olgansiz, hammasiga javob berasiz. Hali beraman. Hammasiga javob berasiz, aka, hali. Bizda gayla mana shunaqa ishlaydi. Bizning fuqarolarim savodsiz, yozishni bilmaydi. Zo'ravonlik qilasan ekan. Rahmat aka sizga, rahmat. Aka, men sizga zo'ravonlik qilganim yo'q. Muomalangiz chiroyli qiling. Muomalam chiroyli, nima? Nimasiga men zo'ravonlik qilyapsanmi? Bilmayapman, boshim nima aytadi? Aka, siz nima qo'pol muomala qilyapsiz menga? Qo'pol muomala qilmayapman. Zo'ravonlik qildimmi hozir sizga? Qo'l ko'tardimmi yo so'kdimmi sizni? Nima aytadim sizga aka? Aka, zo'ravonlik qilish. Zo'ravonlik qilish haqqim. Aka, muomalangizni to'g'rilaysiz. Muomalam chiroyli. Siz bilan aka, muomalangiz chiroyli bo'lmayapti. Siz deb gaplashyapsiz. Aka, siz menga aytyapsizki, qo'pol muomala qilyapsan deyapsiz. Oq yo'l, bundan keyin qoida buzmang. Aka, men xohlaganimda qoida buzaman, xohlaganimda buzmayman.